Men kurashaman, qiynalaman, azobdaman. Bir qancha oldinga siljish uchun tirnoq bilan, tish bilan ilashaman. Qonimda cho'kib boraman. O'zim qilgan xatolar ichra, lekin bu dunyoga farqi yo'q. U faqat meni orqaga tortadi. Necha marta ularning o'lishini yana necha marta ko'rishim kerak? Yana necha marta o'zimni ich-ichimdan parcha-parcha qilishim kerak? Faqat yana hammasini yo'qotish uchun. Men hamma narsamni berganman. Lekin bu ham yetarli emas. Endi menga baribir. Agar meni bu dunyo sindirmoqchi bo'lsa, unda mayli. Men sinaman.